payg'ambarimiz alayhissalom alloh taologa eng mahbub bo'lgan ro'za dovudning ro'zasi dedilar davud alayhissalom bir kun tutib bir kun ochar ekanlar nafl ro'za masalasida Ta alloh taologa eng mahbub bo'lgan namoz nafl namoz dovudning namozi dedilar dovud alayhissalom kechani yarmida uxlar ekanlar kechani yarmida uxlar ekanlar keyin uchdan birida nafl namoz o'qirganlar oltidan birida yana uxlarkanlar milyar hammasiga me'yor qo'yilgan me'yordan oshib ketsa haddan oshdi me'yordan tushib ketsa haddan tushib ketdi islom ana shunday deydi haj payg'ambarimiz alayhissalom alloh taolo sizlarga farz qildi hajni farz qildi haj qiling deganlarida bir sahobiy har yilimi dedilar payg'ambarimiz indamadilar uch marta haj har yilimi dedilar payg'ambarimizlayialom agar ha desam sizlarga har yil vojib bo'lib qoladi qudratingiz yetmaydi bir yilda umrida bir marta haj qilishlik kimga kimgayo'lga qodir bo'lgan odamga yo'lga qodir bo'lgan odamga haj farz yo'l ochiq bo'ladi omonlik bo'ladi dushmanchilikning xavf xatari bo'lmaydi sog'i salomat bo'ladi ulovda o'tiradigan darajada bo'ladi yani va yonida mablag'i bo'ladi borib kelguncha yetadigan borib kelguncha oilasining nafaqasiga ham yetadigan yani ana shu odamga haj qilish farz bo'ladi hammasi yengil islom ana shunday deydi hatto iqtisodda ham mo'tadillik nafaqa qilganlarida haddan oshmaydilar isrof qilmaydilar va o'ta hasislik ham qilmaydilar balki ikkalasini o'rtasida mo'tadil bo'ladilar o'zim topdimku deb sovurmaydi isrof qilmaydi yoki o'ta xasislik baxillik qilmaydi o'rta miyoni bo'ladi demak islom dini har bitta har bitta amalda e'tiqoddami ibodatda shariatda muomalatda hammasida mo'tadillikka targ'ib qilgan din